Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda pensiya hisoblash tizimini o'zgartirish taklif qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi va dolzarb xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, hoziroq kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Prezident Shavkat Mirziyoyevga pensiya tizimini isloh qilish bo'yicha yangi takliflar taqdim etildi. Bu haqida Prezident matbuot xizmati ma'lum qildi. Qayd etilishicha, so'nggi 10 yil ichida mamlakatda pensiyalar miqdori 3,3 baravarga oshirildi. Hozirda eng kam pensiya 878 ming so'mni tashkil etmoqda va bu minimal iste'mol xarajatlaridan yuqori. Taqdimotda rivojlangan davlatlar tajribasi asosida jamg'arib boriladigan xususiy va korporativ pensiya tizimlarini rivojlantirish zarurligi ta'kidlandi. Mutasaddilar fikricha, bunday tizim iqtisodiyotga uzoq muddatli investitsiyalarni jalb qilishga xizmat qiladi. Shuningdek, fuqarolarni jamg'arib boriladigan pensiya tizimida faol ishtirok etishga rag'batlantirish maqsadida yangi mezonlar taklif qilindi. Taklifga ko'ra, oylik ish haqqi 7,6 million so'mgacha bo'lgan fuqarolar ish haqqining 5%ni jamg'arib boriladigan pensiya hisob varaqasiga yo'naltirsa, davlat tomonidan qo'shimcha 2,5% mablag' ajratilishi rejalashtirilmoqda. 7,6 million so'mdan yuqori maosh oluvchilar uchun esa belgilangan chegaradan ortiq qism bo'yicha to'langan ijtimoiy soliqning 1%ni jamg'arib boriladigan pensiya hisob varag'iga o'tkazish taklif etildi. Pensiya hisoblash tartibini ham takomillashtirish rejalashtirilmoqda. Hozirda pensiya so'nggi 10 yillik mehnat faoliyatidagi 5 yillik ish haqqi asosida hisoblanadi. Yangi tartibga ko'ra esa bu davr 5 yildan 20 yilgacha uzaytiriladi va daromad past bo'lgan ayrim davrlarni hisobga olmaslik imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari, 2027-yildan boshlab pensiya hisoblashda inobatga olinadigan ish haqqining maksimal miqdorini 6 million so'mdan 6,6 million so'mgacha oshirish taklif etildi. Hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu o'zgarishlar amalga oshirilsa, yangi tartib asosida pensiyaga chiqadigan fuqarolarning pensiya miqdori hozirgiga nisbatan o'rtacha 8% ga oshishi mumkin. Prezident pensiya tizimidagi islohotlar millionlab fuqarolarga taalluqli ekanini ta'kidlab, har bir taklifning ijtimoiy va iqtisodiy ta'sirini puxta o'rganish zarurligini qayd etdi. Shuningdek, barcha takliflarni jamoatchilik, ommaviy axborot vositalari va blogerlar ishtirokida ochiq muhokama qilish hamda xorijiy tajribani chuqur o'rganish bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berildi, deyiladi xabarda.